qur'oni karimning qaysidir porasi qayerda joylashganini osongina bilib olishni bir hisoblash usuli bor ekan hozir man sizga buni o'rgataman masalan deylik sizga to'qqizinchi pora kerak buning uchun to'qqiz sonidan birni ayrarekansiz javob sakkiz to'g'rimi keyin sakkizga e sakkizni qo'shar ekansiz javob o'n olti to'g'rimi o'n oltini yoniga ikki sonini qo'yar ekansiz bir yuz oltmish ikki bo'ladi demak to'qqizinchi pora bir yuz oltmish ikkinchi betdan ekan masalan sizga yana o'n beshinchi pora kerak deylik o'n besh sonidan birni ayriysiz o'n to'rt o'n to'rtga o'n to'rtni qo'shasiz javob yigirma sakkiz to'g'rimi yigirma sakkiz sonini yoniga yana har doimgidek ikki sonini qo'yasiz ikki yuz sakson ikki to'g'rimi demak o'n beshinchi pora ikki yuz sakson ikkinchi betdan boshlanar ekan shu zaylda sizga qaysi pora kerak bo'ladigan bo'lsa osongina aniqlab olishingiz mumkin ekan alloh barchalarimizni quron ahillaridan qilsin salomat bo'ling